Azlan, bugün 4 may. Nihoyatda yomg'ir boshladi. Mana yog'vatdi, qaranglar, shuncha uje yomg'ir yog'ib qo'ydi. Mana men betda, mana qaranglar. Mana ukrop sepilgan, chiqdi ukrop, narigisi kashnich, kashnicham chiqdi. Qaranglar, qanaqa gullar ekib qo'ydim. Endi yomg'irda o'ta olmayman, ko'rsatardim. Mana bunaqa gullar ekib qo'ydim o'rtoqlar. Xudo xolasi inshaalloh. Mana mamma arg'i ko'rsam chiroyli qilib chopib arg'i olib qo'ydim. Narigisini chopib qo'ydim, ozgina anaqa bo'lib tursin. Mana shaqa bitta-bittaga kuchim yetyapti. Bir aylanib kel bitta arg' chopib qo'yibman mana shaqa. O'tgan kuni ham arg' qilgan bo'lsam, kecha ham chopib qo'ydim. Bugun olaman dedim, yomg'ir, bugun olmayman endi arg'. Sekin-sekin atirgullarni ko'rdinglar, sekin-sekin o'sibapti. Gladiolus ekdim, gargin ekdim, chinni gul ekdim. Yana nimalar ekdim, rosa gullar ekdim, bu yoqda ham bor. Hozir uyimizda mana yana o'sha ahvol bo'ldi. Mana gullarimni hammasini qaranglar, kerak emas, tashlab yuboraman deganlarim ham baribir boshqa yerdan yana ekib qo'ydim. Hammasini turpoqlarini boshqa yerdan chiroyli qilib qilib, mana ochilib yotibdi. Uyda ko'rsatgan gulim bu, mana ma'minisi ham buncha qilib ochilmoqchi. Mana ma'minisi ham ochilmoqchi. Mana bular yashnavat. Qaranglar, bu gullarga rostdan ham o'shanda yetuvdimi? Abedgacha quyosh, keyin abeddan keyin mana shunaqa salqin joyda tursin, mazza qilishga ko'rasizlarmi, yaltirayotgan. Yaltirayotgan ko'rasizlarmi? Ma'minlarni ham peresadka qildimda, ildizi bormi yo'q bilmayman, hammasini ekib tashladim xullas qilaman. Hamma hozir usta uyimizda, xudo xolasi, o'rtoqlar mana qaranglar. Mana kran qo'yib berishdi. Mana man betga xudo xohlasa kirmoshdan olib chiqibamiz uydan, chunki doda urishyaptilar. Mamitga qaranglar, ani man yaxshi ko'raman salviya. U manitga ani sari gul. Oti nima edi? Shafran. Mana man bet polni, mana man betda hammasi ikkitadan ekdim. Qo'qongul, astra qo'qongul oti shunaqa, mana shunaqa deyman. Mana mamma ariqqa jambil ekdim, jambil xafa balki yana ekan. Mamma sada, eng yaxshi ko'rganim sada. Hammasi mashalloh sada yaxshi. Buni doda pomidor ekkanda buni olib tashlaymiz. Buni o'rniga bir narsa o'ylashimiz kerak, chunki bu gulbog' bo'ladi, gulbog'. Keyin bu yerda mana doda ekkanlar rayhon, mana mamminisi fiolettoy, mamminisi yashil rayhon. Bu yerda gullar qaranglar, yana yomg'ir yog'ib yotibdi o'rtoqlar, men sizlarga yuringman ko'rsatib. Chunki boshqa payt vaqtimiz, mana mamini qaranglar, nima gul olib kelganim azizlarim. Oqini so'rasam oqi qolmagan ekan, borsam xudo xolisi olib kelaman. Mana ikkita katta tuyalarni ham xuddi shunaqa qilib chiroyli qilib go'nglar qilib ekib qo'ydim. Bucha anaqa xrizantema yozgisi ekan, rangini ko'rsatsam qanaqa chiroyliligini azizlarim. Rosa yaxshi ko'raman xrizantemani ham. Mana ma'mur ana pituniyami nima deydi o'shani hozir yana ko'rsataman uni sizlarga. Yo'q, telefonim pol bo'lib ketdi o'rtoqlar, hozir artmali. Mana azizlarim qaranglar, hammasini bularni boshqatdan yerlarni o'zgartirib giranlar bilan qoldirdim, chunki bu tuvayda boshqa gul o'smayapti, faqat giran o'syapti. Uni uvanti ham bor, uvanini faqat almashtirmadim hali, u bor iboyam. Ma'manu mushkam bor, bir o'z tutdi bu yerda. Sizlarga zo'r narsani ko'rsatdim o'rtoqlar. Mana azizlar, mamni gullarni hamchi hammasini o'zgartdim. Mamini ham hatto o'zgartdim. Yana xafa, mayli xafa bo'lsa ham o'sadi inshaalloh, xudo xolasa. Mana qaranglar, hamma tuvaklarni chiroyli qilib go'ngli solib chiroyli qilib hammasini anaqa qildim. Nima deydi boshqatdan gullarni mana katta tuvaklardan kichkina tuvaklarga olib ekdim. Mana mamlar oq liliya, ani ikkita nima ochilgan nima oti nima edi, kitayskiy roza. Mana mamu qizil liliya, qizil liliya nechta ekan? 3ta. Nega 3ta? Uyda bittasi. 3ta qizil liliya, 3ta oq liliya, 2ta bo'tda anaqa. Nima edi oti? Kitayskiy roza. Hozir yana ko'rsatdim. Azizlar, mana qaranglar, mamu anaqa ham tokcha qo'yib qo'ydim. Dekabristkami? Qarasam qurib qolibdi o'rtoqlar, esimdan chiqib qolibdi. Bir o'zi deyapti. Bu yoqqa olib chiqib qo'ydim. Mamu stolim bor-ku, o'zim ishlaydigan. Hozir mamni ham ko'rsataman sizga nima degan. Tak qaril dekabristkam, xudo xolasa mana уже bayi qandoq bo'ldi, mana yangi chiqqan bayi hozir. Mana qaril yangi chiqqan bayi, mana mana shu yangi chiqqan bayi mana. Mana mana shu ikkita yangi chiqqan baylar bular mana.
Amakim gidip kiyemle kiyemene. Amakim ayolları, ben halime kiyemle bir kareli kanda bol kiyemge çıkazgen bayları. Kurup kaptı bir içeri sulup anı kunu. Vay dedim, bir kap çık koydum ortalarını aldı. Kareli indi kursattım. Onunla aldın gelene kan. Bana mamını kursattım size küçükim deyildi. Bana kareli kanda boldu. Şu beşincisi bu, kala bu. Bana kareli kala ile kanak olsun. Turpanlar ko'rsam roza chiroyli qilib bugun yozishibdi hozir kommentda Gulnorpa qumam soldim, turpog'am soldim, o'g'itam soldim. Juda ham mehr bilan qaradim. Xuddi shunaqa qarar edim oldinlarima, o'rtoqlar gullaga. Faqat men oldingi yil juda ko'p usta ishladim. Mancha roza charchab qolgan ekanmanda. O'zim ham o necha oydan keyin o'zimga men qarayli 5 ta xudo xolisi mana 1 2 3 4 5 ta kala guli, 4 ta qizil liliya, 3 ta oq liliya, xudo xolisi inshaalloh, mashalloh deb qo'yli ko'z tegmasin, o'sishsin, ochilsin va men sizlarga ko'rsatay, ochilmang buni qarayli, ajab bosh. Ana oshxona oynasi qo'ydim, baribir o'tlachi, endi havosi oshxona xalaqit qiladi menga. Oshxonada qancha joy bo'lsa, shuncha torku bilasizlar. Yana olib kirib, yana o'sha uydagi stolimga qo'yib qo'ydim o'rtoqlar buni mana. Chunkichi bizada rostsam sovuq bo'ldi de o'sha kunlari. Juda ham bugun ham mana rost yomg'ir yog'ishni boshladi, hozir bilmayman. Qani hali yog'vatdim, to'xtadim. Anaqa mashta azgina tursin uyda, uyimchi muzdekkina. Pechkan uchiz kecha hatto kecha anaqa pechkan yoqtirtirdim dodaga. Qaynsinim keluvdilar, kecha oyoqlari muzladi de. Dodangiz pechkani yoqin dedim, chunki roman sovuq zax bosib ketdi uylarni. Mana qarayli, mana mana nima xudo xo. Buni lekin tegmadim hozircha, chunki halim ikkinimi tiladi tegmay shunda tursin dedilar. Shuning uchun tegma. Endi qarayli azizlarim, bozordan nima olib keldim. Mana qarayli. Kitayski roza olib keldim azizlarim. Mana mama, mana qarayli mana oranjiy gulli kitayski roza olib keldim. Kitayski rozalarni ikkitasini 15 mingdan oldim. Mindamda qora idishcha deydi-yu. Endi o'rgandim. Ancha qarayli esingizdan chiqib ketar ekan qaramasiz ham gullaga. Kim meni boshidan ko'rib yurgan bo'lsa, kitayski rozamni har doim ko'rsatamiz. Mana sizlarga bonus, mana sizlarga bonus deb ochilib yotardi-yu. O'sha paytlarda rosa men usti ishlab charchab qolmanda. Keyin ana 45 yoshdan keyin kasal o'la bo'ladi-yu. O'shalarni ham ancha toliqqan ekanmanda. Mana endi hozir bularni ha ko'rasizlarmi? Ko'nglarim qanaqa chiroyli yer tayyorladim bularga. Xudo xolasi inshaalloh. Mana qarayli, rossa juda endicha o'sha kuni men bozordan olganimda bir ayol meni roliklarim ko'rar ekanlar, o'sha ayoldan oldim de bu gullarni. O'shalar menga xullas kelib olib berdilar yonlarida yana qadam. Bilmayman, mana men baylan qarayli qana buchi ani bitta ochiladiganlikdi, ko'p turadigani deb berishdi, qizili deb ko'ramiz, ochilsa inshaalloh. Mana kecha ekdim, 2 kun darvozaxonamda turdi, to'y olib kelishga vaqtim bo'lmadi, o'rtoqlar. 2 kun darvozaxonamda turdi o'sha qora idishchasida, hech narsa qilmagan. Keyin to'y olib kelib, kecha to'y olib kelib, kecha ekdim, mana asalka bo'lib turibdi, asalka mana. Yaltirab, bularni сразу nima ekdimda kecha ekkan zotim yana uyga olib kirib qo'yib qo'ydim, o'rtoqlar. Quyosh primoy tushadigan, bular mazza qiladi, rostsam yaxshi ko'radi. Men bittasida g'unchasimdan bergan ekan, rahmat kattakon o'sha insonga. Xudoy topgan-tganlar, xudo baraka bersin. Hammani ham hammamizni ham mana 4 ta xudo xolisa kitayski roza ekdim. Anularini ham o'zi men bunaqa to'kka olsam bo'lardi, lekin uli ujichi baribircha men bunaqa joylar qalin-qalinda. Xudo xolisa uli ham yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Qarayman. Endi mana men shunaqa kichkina to'yda o'stiraman o'rtoqlar, chunkichi men o'zi katta to'ylarni ko'taman. Mana shuni o'zi ham yaxshigina vesti. Mana men qarayman asalkan. Ko'rdinglarmi? Mana. Mana. Bu 5-inchisi xudo xolisa kala. Endi bo'l tegmaymiz. Mana shu o'z suradi. Keyin ochilsa ko'rsataman sizlarga. Endi nima qilibdi Gulnor beli? Mana qaranglar. O kitobimni ko'rsatuvdim sizlarga. Mana mamu uzori oldim. Mana mamu uzori oldim mana. Xuddi shu uzorda to'qiyapman mana o'rtoqlar. 80 ta pitla oldim o'zimga. Xudo xolisa, mana shunimcham bitsa umraga bormoqchiman o'rtoqlar. Anaqa urushmanglar mana. Xudo xolisa, mana shunimcham bitsa inshaalloh
umraga boraman o'rtoqlar, men shuni kiyib, men shunimcha olam. Men bitta ozgina birak qilib qo'ydim. Xullas, qonam ikkita petlarni bu yerdan yo'q qildim, chunki qarasam u bezobrazni bo'yapti-da oxiri. Men bunaqa chiqmayapti. Keyin shartta bunichi yo'q qilib yubordim, chunki ikkita petlar ko'p ekan, mayli, men bitta ozgina. Orqa taraf ko'rinmaydi-ku. Qaysinim kerakdilar, yo'q, pastini rezinka qildim. Mana 2 2 rezinka. Lekin benim cipim yetmeydi o'rtoqlar, çünkü 8 son ekan oldingi to'qiganimcha. Mana qaranglar, 1 20 mana. Ma'muncha to'qsam hozir 40 bo'lar ekan. Yana 1 2. Qarang, men shu stolni endi to'qishim kerak ekan. Nimcham uzun bo'ladi de. Shunda bukslaringizni yopib turadi de. Hozir uje 2 tipim ketdi. Hozir bu yog'iga menimcha bilmayman 2 tip yetadimi yo'qmi. Anaqa. Osmanim. Mana shu eski kitob, mana mana shu mana mamam rasmga qarab, mana mamamdan, mana qaranglar. Mana mamamdan qarab to'qidim. Mana mana shundan. Buni tushuntirib bergan yana anaqasi bor-da, bu tamida yo. Ajinimda qatta edi. Mana shu anaqada bor o'zi shunaqa. Bunda o'qiysiz-da, tushuntirib beradi. Mana nima? Mana mamam iznanka degani, mamam litsvoy degan. Mamamni bittasini birinchi, keyingini, keyin keyingini to'qiysiz degani. İki xildi. O'shanda mana mamnaqa dumala dumala bo'lib chiqyapti. Mana qaranglar. Qaynsinim yoqdi, voy, keyin yabichni bo'pti guladi. O'zim bir suv kiydimmi dedim, keyin qaynsinim yoqdi, mayli dedim. Mesela odatlarim bir yoqmasa bir qalingina bo'lib chiqyapti, xudo xolasi. Unga kenerusi qalin bo'lib, keyin qalin emas, prosta mana gulini qilgan shuna ko'rinmayaptim. Bo'lmasam, agar bitta bu 2 tipda to'qiyapman, nima o'rtoqlar, agar bitta tipda to'qisanglar, buchi anaqa bo'lib qoladi-da, ko'yni bo'lib qoladi, yuqib bo'lib ketadi mana. To'qiymiz, xudo xolasi, ko'ramiz. Endichi, agar bu yetmay qolsa, lekin bo'lmaydi. Srochno ipodrom borib kelishim kerak o'rtoqlar. Nashib, ya'ni ikkita olishim kerak menimcha. Yetmaydi deb o'ylayman. Chunki qaranglar, mana hali bunichi 40 sm to'qimadim-da, yana bu yoqda hozir mana qaranglar, yana qancha bor hozir o'lchayman. Mana 1 2 mana hozir hali yana 45 santimetr to'qishim kerak edi. Bu yerda 40 santimetr. Lekin qo'ltiq chiqqan ishlar bilan balki yetar, bilmayman, ko'ramiz. Bilmadim. Proyma bilan. Yetmasa, unda mana bunaqa qovatida qaranglar, 4 ta orqaga yetsa, 3 tadan oldiga qoladi. Taqqa-taq bo'lishi mumkin-da. Hatto yana bitta ip kerak-da menga o'rtoqlar. Cho'nchak qilaman. Cho'nchak qilaniyorsam to'chni yetmaydi. 2 tip olsam vashi zo'r bo'l. 12 ta olsam bo'lardi o'rtoqlar. Lekin agar bunimchani mana 8 son emas, men masalan hozir 60 mi 70 qilsam bemalol yetar. Lekin u 70 yilachi kalta bo'lib qoladi. Bizaga bo'lmaydi. Menga bo'lmaydi masalan. Bir xilda kiyuradi. Lekin menga u kaltaroq bo'ladi. Chunki oldingi to'qiganimchami o'lchovdim. 80 ekan. Tashamayman o'sha nimchami o'rtoqlar, o'sha to'qiganimcha. U bechorachi uje yig'lavardi o'rtoqlar. Tashamik kiyaman. Kelinim ham to'qib bergandimda, yangi kelin bo'lganlar. Tashamik kiydilar-da o'sha nimcha hali bir oyjon deb qo'yadi. Rosa kiydilar, hovlida turganlar, hozir endi domda kiymayotgan bo'lsalar kerak, lekin hovlida polni kiyardilar, o'sha men to'qib berganimcha fioletovi edi, och fioletovi. Mana xudo xolasi, shunaqa ishlar qildim, azlarim. Nima deydi anaqa, rolik olishga ham hech imkon bo'lmadi, o'sha kuni men gullarni o'tkazganimda. Rosa ham anaqa sovuq bo'ldi-da. O'tda menimcha shu nimcha kiymay bir pas yurdimmi, bir narsalar qildimmi, o'shanda orqa kuragimga sovuq tegib qopti, o'ng tarafimga. Voy, shunaqa o'zi ham og'ridi. Yana uni ustiga men gullarni olib kelganman. Agarotga ekaman deb. Mana mamam ipchi tugadi-da, chunki mana ikkita ipim tugadi. Mash qoldi ozgina. Hozir ip o'rashim kerak, keyin yana har kuni o'tirib ozgina-ozgina bir pas hovlida ishlab kelaman, keyin buni to'qiyman. Keyin bir pas oshxonada ishlab kelaman, buni to'qiyman. Mashta qilib kunim o'tyapti o'rtoqlar. Uylarni ham hali pilisoslashga vaqt bo'lmadi. Mana gullarni olib kelganman, azlarim. Ani gullarni olib kelganman, qaranglar, salviyachi 30 tadan ko'p edi. Anaqa ani sadalar ham 30 tacha atrofida. Nima bir 10 tadan oshiq, 20 tadan shunaqa edan jambil.
Keyin qo'qon gulam 30 tadan ko'p edi. O, vanyarli gullarim bor. Ularni hammasini ekishim kerak. Olib kelganman. Yerlar hammasi men bunaqa bunaqa kesak bo'lib yotibdi-da. Chopvonmanda, u dotdivonmanda ko'rsanglar. Orqa mashu nimamiz sovuq deqil. Qatti sovuq bo'ldi-da bizda. Biz aytdim, mana o'rganmaganmiz, yuqqa kiyim olamiz-da. Keyin sovuq o'tib, oyoqlardan ham zax o'tib ketdi-da. Shunchalik sovuq bo'ldi o'rtoqlar. Keyin uje qarasam qatti sovuq nimchalik kiydim. O'sha qanaqadir paytda tepib qolgan-da menga. Skvazni ham bir narsa. Ayadek gulni ko'rsman nima, sizga hozir ko'rsataman yomg'ir bo'lsa ham. Mana kir mashina uyda turardi de bu. Anaqada. Men uyda kichkina hammomcha anaqa qurganmiz o'sha yerda edi. Uni dodasi yoqmaydi. Dodasi aytadilar, rangillaydi, shangillaydi mashina deydilar. O'sanchi olib chiqtirib, mana gullarni ham hatto uyga olib kirib qo'yaman u. Asal to'la ma'mulani yana xafa qildim o'rtoqlar. Bularni yana xafa bo'lish dot deyishdi mendan bular. Mana asal to'ylam, lekinchi rosa chiroyli yerga ekib qo'ydim, rosa ham chiroyli. Xohlasa qarayman, xafa bo'lmaydi inshaalloh asalim. Ma'mula shuna turib ekkanimda tiq etmay raza maza qilishdi bular, zo'r yerga ekitdim-da. Xohlas, bularimni menda hech qachon uzilmaganda qizil lilyalar. Hozir menga bittasi yozibdi, 8 tadan ochildi. Mashaalloh, voy devardim deyman. Chunki ichi qizil lilyani oldingi yili men olib qo'yib, birovga gapiga quloq solib, buni olib qo'yish kerak, qorong'xonaga qo'yish kerak deyishdi-da. O'shanda qattiq sovuqda piyozlar irib ketibdi-da bularni. Hech qachon uzilmagan menda. Men oqlilya, qizil lilya, kitayski roza har doim o'stirganman-da. Mana men bunaqa petuniya bor, petuniya. Raza jala qo'yibman, olib borib ko'rsataman. Mana qarang, mana petuniyadanchi 12 dona oldim, 2000 dan oldim. Qotdan oldingi yilgi kartoshka guldan ham 12 dona oldim. Mana kartoshka gul, mana chiroy bir ariq ekib qo'ydim. Bir ariq chinni gul, bir ariq gladiolus ekdim o'rtoqlar. Vashiy chiroyli. Mana ma'mini qaranglar endi. Ma'mu petuniya mana. Ana bo'shagan tuvaylar bor-ku, bo'shagan tuvaylar. Ana o'shlar hammasiga 12 dona petuniya oldim. Bu 11 ta ekan tuvagim. Mana har xilidan 2 tadan 6 xili bor ekan. Mana nashlardan oldim. Mana mamsi shu yopildi. Xudo xolsa mamsi ochilibdi mana shuna. Ochilar ekan. Zo'r ochilib turibdi. Mana. Mana qarang, una qarang, oq. Mana mamunda, mana mamnaqa rang chiroyli mana. Uje ikkinchisi ochiladi mana. Mashitga qilib qo'ydim mana mam tuvaylarga. Ko'rdinglar? Bu tachi 11 ta. Oy, yomg'ir yog'yapti rosa. 11 dan 1 2 3 6 8 11 ta tuvakka shunaqa ekib qo'ydim. Xudo xolasa o'ssa yana ko'rsataman sizga. Mana buni qarang, chiroyli bo'lganini. Anaqani. Yong'og'i. Rosa chiroyli. Ani nokim rosa qiynalyapti o'sgan. Mana buni nok. Rosa qiynalyapti. Mana buni qaranglar. Yomg'ir suvini yig'vasin dedi. Mana buni qarang, asal toy bo'lgan, ko'rasizlarmi? Bu menichi anaqa ham shohtonam. Olmalarim rosa to'kildi o'rtoqlar, lekin rosa bor. Olcham ham to'kildi, olcham ham jiqqa solib yotibdi, xudo xolasa. Rosa yaxshi ko'raman o'rtoqlar. Hovlim ham yaxshi ko'raman, daraxtlarim ham yaxshi ko'raman. Mana mamlan qarang, asal toylar uje yesa bo'ladigan bo'lib qoldi. Mamlan ko'rsan, katta-katta. Uje yesa bo'ladigan bo'lib qoldi. Xudo xolasa. Asal, mana shu iyinda pishibdi deydi bu, xudo xolasa. Ozgina qolmay-ku, mamlarni ham qariymiz, bularni ham hali joylimi. Gul emas, olib keling uni, kecha dildoradan olib qoluvdim. Anaqa u dodas. Anaqa yashilchi bering. Yoqobatda chib kimmi? Yaxshi narsa qilmaydi uchi. Zelen anu. Voy o'lsin. Narigisi yana bitta. Sildiri. Dildoradan olib qol. O'vanki ekaman deb. Yo'q, yo'q, bo'tga ekmaymiz buni. O, narig qo'zini o'rtoqlarini oldik ekan. Qaynisinim kecha ana sildiri olgan ekan, menga ham bering deb olib qoldim. Mana o'rtoqlar ekamiz buni, xohlaysiz. Endi ma'mlanichi keyinroq joylaymiz. Bularni ham ekib qarayman. Anaqani bu otamdan qolgan menga anaqa bu. Maymunjon. Xudo xohlasa ma'mini qaranglar, katta bo'lib ketgan o'rtoqlar. Mana qaranglar ma'mini nima bo'yapti, ko'ryapsizlarmi? Xurmo. Bilmayman xurmo nima bo'yapti. Ham tapasni yurish ma'm ko'ryapsizlarmi? Sirg'am ketmasam bo'ldi. Xurmom gullermakan o'rtoqlar. Voy!
rasa gul sotdi. Voy, mashalloh. Yana Gulnora peli bu yil nima qilishini bilmas ekan, rosa gullabdi-ku bu gul. Endi ochiladi. Voy, rosa tugibdi lekin gul. Ko'ramiz endi nima bo'ladi. Mana bilan ko'rasizlar. Mana xudoxonasi ma'mutlarimni qarayman mana. Butlarni hammasini o'zim chopib, o'zim qilaman. Dodaga ishonmaymiz o'rtoqlar. O'zim qilaman gullar. Mana gullarim, mana chinni gullarim ko'rasizlar. Har xilidan ikkita anlan qaranglar ochilyapti. Asa xidini bunichi chinni gullar xidi asa zo'r bo'ladi o'rta. Mana buni qara. Va! Mana buni qara. Doda ma'mutdan rasa chiqibdi-yu. Anaqa sepgan edim. Mana qaranglar. Voy bu. Orasiga kemamni ikkita tashadim kartoshka gulimni. O'rtoqlar, qaranglar. Ana rediska sepdim, rosa chiqib ketibdi-yu. Gumbillab. Rosa chiqibdi o'zi. Yo'q, yog'atdi. Mana qarang. Mana tilaganimcha anaqa sepganman. Bilmayman, chiqadimi yo'qmi bu yerda. Mana ana. Bulgarskiy. Mana mana kashnich. Mana kashnich. Mana kashnich ham chiqdi. Bular ham bo'ladi. Mana qayerga qanaqa chiqadi. Asta hidi zo'r bo'ladi bularni o'rtoqlar. Voy, jannat, jannat mana qaranglar. Asta har xilidan oldim mana. Mana mana mamisi boshqacha xil. Mamisi boshqacha asal toy, asal. Yomir yog'di. Mana buni qaranglar qanaqa chiqadi. Xuddi mana qanaqalar. Har xilidan beraman. Endi mana bitta mana kartoshka gullarini ko'rdingizmi? Bular ko'karganini berdi. Mana mana bitta Negir degani bor ekan. Mana ko'karmagan, bilmayman endi ko'karadimi, yo'q, bilmayman. Ekitimni mana bunaqa yog'atchalar qilib qo'ydim to'rttasiga. Daholasa. Butgacha ana salat, mana salatdagi adashmasam, salatdagi mana yarmiga rediska sepdim. Mana mana shu taxtachalar turganini tegida ham mana mana bunaqa ana kartoshka gul, bu kartoshka gul. Mana biz chorni negir, oqini olim, rozvisini olim, qizilini olim. Mana buni negir degani bor ekan, uni ham olganman. O chiqadi. Xudo xolasi inshaalloh ko'karar. Mana mana bu hammasi mana mana bu yerda. Anaqa. Gladiolus o'rtoqlar. Mana uyda o'zimda oldingi yilgi ekanimdan qolgan gladiolusim bor edi-ku. Qaranglar qanaqa bo'ldi o'zi. 40 sm bo'ldi bo'yiga mana. Yana chiqqanlari bor. Hovanda bor, chiqyapti ular ham. Usad xudo xolasi. Gladiolusi 12 sm chuqurlikka ekish kerak ekan. Bo'lmasa anaqa bo'lar ekan. Yiqilib ketar ekan. O'rgatdilar o'sha ayolmanga. Bo'ldi mana. Mana ishlan qilaman. Qaranglar asalkani, asalka. Ko'z temasin. Nima edi oti? Nok, nok. Mana anaqa mazzaq qilma yomg'irda. Mana o'rigim. O'rigim, nari o'rigim ham ko'ramiz nima bo'lgan. Mana qaranglar, mana bitta salatlar sepdim chiqib ketdi mana. Bitta salat bagi bu. Mana edi, mana buni qaranglar o'sganini. Sov bersachi, vashi vaqti bor. Anor. Anorim mana bu. 100 yillik anorim, 100 yil. Mana shu yerda yashayotganimizdan beri bor. Mana bu uzumni ekuvdim. Hali hech narsa yo'q, lekin chiqadigan umiddaman. Inshaalloh balki ko'karib qolar. O'rigimizni qaranglar, o'rtoqlar. Bittagina rostana mana. Pishsa ko'ramiz, xudo xolasi. Tushib ketmasa qattiq shamol. Boshqa ko'rmadim shu bo'y. Boshqa yo'q. Ikkitagina tugibdi-da, rosa gullovdi lekin. Rosa sovuq bo'ldi, o'shalarda o'lib qoldim hammachi. Bitta dona mana, bittasini yeyaldim. Xudo xolasi, mana bilan yo'lak qilamiz, xudo xolasi. Mashdan yo'l qilamiz o'rtoqlar mana mamti ham bizni mashdan yo'l qilib mashdan yo'l chiqadi orqaga ko'chaga. Xullas qolam gullar bilan ishlar ko'p. Mam yoq tarif qaranglar mana. Mam ari manarim bu yoqdodani arilar doda qilarlar. U anta maniki mana gulchalarim turibdi. U oxirgisiga mayli qarayman balkim. U yo'q qarayman u yerdacha anaqam bor mana. Oti nima edi? Piyon gulim. O'zi piyon gulli ham chi xudo xolasi keyingi mana mana shu ariqqa qilamiz xudo xolasi. Mana shungami yoki kecha unga emas mana manimki ekan piyon gulim. Piyon gullar bir qator qilaman inshaalloh. Qaranglar mana mana gul bormi? Bu nagagotkada. Qishda ham yozda ham turadi. Faqat teshkanimiz buni arig'iga. Arig'i kamida bir 60 sm bo'lishi kerak. Chunki men buni otamning uyida o'sha hal turmushga chiqmasdan oldin o'stirganman deb bitta o'rtog'imni olib. O'shanda o'sha 60 sm arig' qishimni ham
kum ko'p turardi de, bahorda gurillab oshira xidichi gur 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 xidi chiqadi gup gup bo'lib. Mana mana kartoshka gulimiz, mana bitganmi, keyingi yil xudo xolasa anaqa ekamiz. Piyongul to'g'ula qil piyon, balki bo'lsa olib kelbek qism kerak o'z vaqtida mashina olib tashlanmak kerak bor bu. Hamma balgar, balgarini уже ko'p kerak emas. Undan ko'ra piyongul ekib qo'ysam, voy bahorda ochilar adamchi. Onam tug'ilgan kunlari 15-mayda de. Har o'sha 15-mayda otam o'sha piyongulni kesib, ertalabdan vohli olib kelib vazaga solib qo'yardilar onam tug'ilgan kunlarida. Hovlidan atirgullar, piyongullar kesib olib kelib vazaga solib qo'yardilar. Endi u paytda erkaklar skromniy bo'lganda, mana senga gul deb ko'tarib qo'llariga bermaganlar. O'zlari hovlidan gullardan kesib olib keyin o'sha gullardan vazaga solib qo'yganlar onam tug'ilgan kunlarida har yili shunaqa qilardilar otam. Lekin hovlilarni ham kukulka qilib qo'yardilar. Anaqalar esa atirgullarni har xilini qilib qo'ygandilar, lolalar bo'lardi. Rayhonlar gurillar bo'lsardi, sadalar, jambillar ish qilib narsalar qilib qo'yardilar otam. Otam qilardilar, onam unaqalarni qaramasdilar. Hamma chopiqlari hammasini. Keyin otam aytardilar, nega siz qilmaysiz, hamma ayollar qiladi dedilar. Lekin onam bu yerda uy ayollar qilingan ishni hammasini chekka-chekka qilib qo'yardilar. Xudo rahmatiga olsin, otajonim ham, onajonim ham. Shunaqa ota-ona bo'lishgan ular, judayam. Allohchi o'zichi odamni nima deydi, ikkita mana shu er-xotinni bir xil anaqa qilib qo'yarkanda. Shunaqa daraxtlar ham ko'rdinglarmi? O'sha zdaniyalarni ham olib tashlab boqqim kelyapti o'rtoqlar. Yatak aytib xachu. O'shalar bor, eski tuskilarni bitib tashlab. O'shalarga ham bir nechta daraxt sog'adi. Agarchi bir ikkita daraxtmi, uchta daraxt bemalol sog'adi degani. Ikkita kamida sog'adi. Balki uchta ham sog'ar. O'shalarni hammasini olib tashlagim kelyapti o'rtoqlar. Endi bu mani xohishim. Namini qaranglar, men bechara hozir yana olindi. Ko'churamiz, ko'chmanchilarga o'xshab. Mana men bu yerda ishxonasida birga ishlashadi doda bilan. Mana qaranglar, buzib, mana menimki kirmoshdan joyini qilib, chiroyli qilib, mana buzgan joyini suvab, yamab ketdilar. Mana men bu yerga, menga ko'chadagi oshxonamga mana menimki kran qo'yib berdilar. Gazni ham mana shu atroflarga qo'yamiz. Mashina qilib, butlarni ham joy qilamiz. Oshxonani yonida kak tipa kladovka bo'ladi bu yerda. Idish-tovoq, shala, bir balki ishlatamiz. Men bu yerda juda yopqim kelmayapti. Mana mashinaqa qilib, mana mashinaqa. Men qaray, hal qo'limda olib yuraman. Anaqa ana seldiray. Mashdi to'ni anaqa qilmoqchiman. Qildirmoqchimiz. Men endi dodasini qo'ymayman, qilaylik dedim. Akfa qildiramizmi, bir narsa qilamiz bu yerda. Bilmadim, ko'ramiz. To'y bormi deyman mahallamizda? Yo ko'chada o'chirib bo'lib ketdimi? Qaranglar, bibillatishin odamlar. Yo to'y bo'yaptimiki mahallamiz, bilmayman. To'y deydi. Mana suvab qo'ydilar chiroyli qilib. Endichi mana mana shu sement tugagan joygacha bo'ladi. Qolgani bo'ldi, u yog'iga tegilmaydi. Mana mana shu qanaqadir bir anaqa stakladovka joy bo'ladi. Kerak emas, mana podvalga tushib yurilmaydi-da mana shu yerda bular hamma narsa. Ana bu devorlar, mana devorlar hammasi remont qilinib, pachalayna qilib. Inshaalloh. Rejalar ko'p. Mana rejamni yashash kerak odam, o'rtoqlar. Rejasiz yashash kerak emas, menimcha. Xudoholis hammasi yaxshi bo'ladi. Hozircha mana oshxonani yopib kirib qo'ydik. Xaladinniyi yuvib, tozalab, naqib hozircha paretga qilib qo'ydim. Pasini yuvishim kerak mana zinnigini. Buni hali bo'lmadi hammasi yuvdim. Mana marazinini yuvib tozalashim kerak. Mana eshik-beshik. Keyin xudo xolis ma'lumotlarni ana qilib joyimiz bilan hammasi xudo xolis inshaalloh. Ish ko'p. Assalomu alaykum azizlarim. Bugun 4-may 2024-yil. Qaraylik qanaqa shamol bor. Mana qaraylik. Qanaqa shamol bo'lib taraflarda. Toshkent viloyati Qibray tumani. Havoni qaraylik qanaqa. Sovuq. Yomg'ir yog'yapti. Nima qisir-qisir qilib? Endi tomchilayapti mana. Mana gulimni ko'rdinglarmi?
asalta, asalta. Prezantema yozgisi bardovis. Xolis oqidan ham sizlar uzumlarim baylar qotdi qotib ketdi. Ana qaranglar. Teri bir ofat qilsa bo'lar ekan. Semerenki olmam solganini ko'rsatdim sizlarga. Har yili soladi baraka topkur. Va magar ishda yashaganimizda semerenki olmalarimiz bor edi-da. O'sha semerenki olmamiz bir yil solardi, bir yil solmas edi. Bu olmani otajonim berganlar-da. Otajonim mana pastlariga oqayib kelib oxlamoqchiman xudo xolis. Otajonim bergan, mana buni qaynatam berganlar. Voy rasi gullamoqchi xudo xolisi. Mana yomg'ir yog'yapti, qaranglar. Yomg'ir yog'yapti. Chiroyli. 11 ta, 12 ta oq kelib. Havo zo'r, shamol va ana qaranglar, qanaqa shamol bo'ldi. Zo'r shamol bo'ldi. Attiga chiqdim shuni syomka qilish uchun. Shamol bilan yomg'ir yog'yapti. Hozir yetimi qayiqtiribdi. Tog'dan kelyapti shamol. Mana yomg'ir ham mundoq yog'yapti. Mundoq, ko'rdingmi? Tog'dan yoqqan yomg'ir uzoq yog'maydi deb eshitganman men. Agar qibladan yog'sa, bu yoqdan yog'sa, agar bu yoqda qibla, qibladan yog'sa ko'p yog'adi deb eshitganman. Yana bilmadim. Ana olmalarim qaraydi, olmalarim voy assal taylarim man. Ana ko'rdinglarmi nechtaligini, 5 ta. Rosa doda qaradilar bularga. Kestirdilar, keyin rosa dori sepdilar. Mana men bilan qaranglar. Hozir o'zim topqaraman. Ko'rasizlar, qanaqa solgan, mashalloh. Mashalloh. Rosa shomon bo'ldi. Voy. Jambillarimni qaranglar, xapa. Lekin xudo xolisi ko'karadi hammasi inshaalloh. Mam hava zo'r bo'lib beryapti-da. Mamlarimchi. Mama anaqala. Mana mam. Egilib yotgan hozir kichkina qiling. Mana shular anaqa qo'qon guldek bular astri. Hammasi yotuvdi-da yerimdan bitta mablag qarab turgan. Keyinchi bularni kirib, mundan-munda ko'tarib qo'ydim anaqalarini. Tursa ani salviyalarni ko'rsanglar 40 santimetrlimi 50 santimetrli salviyalar sotib olgan o'sha xuddi bozor salviya yo'qdek. Men bitta joydan olaman desam u ketib qoptilar deb ayol qayerdadir 5-10 minutga. Keyin Berigiston anaqada nasibdi o'rtoqlar nima deydi. O'sha men olib bergan pul masalan o'sha menda kaltaro salviyalarning egasiga emas именно mana shu uzun uzun salviyalarni egasiga bo'lgandek tushunasizlar har ish Allohdandek bordim qaradim hozir o'shalardan olaman dedimda yo'q o'sha borib o'shalardan oldim salviyalar mana ustalar narsalar mana mamaniki stol sig'ug'i ham qarizlar mana shunaqa azlarim mana mamda azgina xolodilnik narsalar qoldi yarmini yudim yarmini yuvishga kuchim yetmadi havani zo'rligini shunaqa havo bulutni ko'rasizlarmi tog'da hozir jala quyyapti manimcha juda qora bulutda bizani tog'da charvoqlarda nanay burchumilla o'sha yerda chimgan qaynar soy o'sha yoqda hamma joyda manimcha jala quyyapti chunki qop qora bulutda oq joyi yo'q bilamiz endi yoshimiz yashab sekin bilar ekansizda shunaqa shunaqa ekan hayot o'rtoqlar sekin sekin ko'p narsani bilib borar ekansiz manga mana shu hovlimni chiroyli qilib to'g'irlab olsam xudo xohlasa marramariki bo'ladi inshaalloh ertaga balki yana usta kelar xudo xohlasa sekin sekin qaranglar qanaqa chiroyli shamol bor unaqa shamollar boshqachada bunaqa shamollar hadeb bo'lmaydida bizada o'zbekiston bir bo'la bilasizlar o'zini vaqtida uzumlarim rosa bay chiqazib katta katta bo'lib ketdi baylar bemalol akam aytdilar o'sha kuni aka dori sepilgan nima bo'ladi desam 2-3 kundan keyin olib yuvib ishlatsang bo'laveradi dedilar ikkinchi akam ular hovlilarni bir borsam esimdan chiqib ketadi ko'rsatishim kerak chiroyli qilib qo'yadilar ariqlarni ikkinchi akam rosa chiroyli qilib qo'yadilar mana bularni ko'rsangiz kecha ham qaynsinim aytdilar voy tovba ariq olmasdan ham eksa bo'ladimi deydilar qaynsinim ariq olingan arig'i boshqatdan chopib tashlab mana bunaqa qilib tekislab anaqa qilib qani endi bunga bir quruq go'ng bo'lsa sovarsa oh oh oh
جان کرده ده بطلم ده حالس آلم از قلم از ده حالس انشاءالله قبل بود سوقن نکن نمچه اساس چقم من نمچه کیشم کری شو شمال کورب حول گوتر رو علم ده قره بوتر ما قریل قریل قره بلت کروسم او من قره بلت لن کروسم قره بلت وانت ازگینه وانت آچل تفنن ازگینه لیکن قاب قره بلت سوزب کیت وات تاقه قره سوزب کیت وات بلت لن برم چرایل خواب وات گپ برش که گپ یو قامده گپ خیلی قنق شمال باید مز سلقم از داد از گیتمه پیچ کنه یاقین دیمه بول ولیگ دادم نگرود انا خاصل بیردین لداده گه گل منگه آلشم قریل مزدلی کنم مزدلی کنم شما وای و انتگ بلد روز قریدنن قریل قن اش قاب قره بلد سلی بلو مدد میون من قاب قره بلد روز قاب قره بلد اوشت لگی انا اوشت لطاقلی طاقلی ده اوشت چهر واقلی اشک یامور یاوت خاص او خو پرم بلو مدد یاوت کنه چیزق بو انت لده انا وای و انا بیاید اون چه مسی من مام این می نمیدم اش تخت را بل مشغله دی مشغله د بذی چون د آن قیقی کین چه ترش قریسی تخت کور نده بذی بذی تا آن دیراین گیاقم مسی حال چرچغله دیم یام ریا قبض کن برش میکن جالا کویب چرچغم آن چه سو بذی آن قبریدن کوره شنا ق از لارم گل لارم قریل و شرین پای لارم مام سال ویلان حاله آلنگیل من کورگن لبلا سال ویلان حاله وجه چی بریک تلر گون چه سیم آچل مخچ مثل تول 50 سانتیمتر لی سال ویل آب که موزه من مام گلم رس زور گل شفرم بار شفرم من امیکم رس زور گل بیام بیار گل اصل تول آچل بیار تو رد این ارتگه مام تلگه اگر یامر یامسی کلیب یولی قبیر من دده است باله اکورت نیشلی ده خدا حاله سه من گل لرم شد ده بسه من نقبله دورتانه که اینگلگه بود که که اینگلگه بود که انقه سده ایکمه انشاءالله چونکه من هر دن سدهنه من ممکه ایکم من ده هر داین سدهنه من مشهد سدهنه جاییده من مشهد سده لرم چه من مشهد بو کچکینه او ونون دا بولد انان توی دی بولد سده لرم یعنی که ریحانی کردم ممت که ریحانی کردم وای ریحان لرمم حتی که چه مگزین دیشلگنده بر قرد آب که بیرارده لده قرد بارو اوزن از دود لنگن ریحانلی ریحان لرمو کور برکونی تاده لده بود ده مگزینم گم آب که لرده لده ارغن گم آب رارده لده اسم لره ایسنان چه قال ده قرین انچیل بب گفت ده جو او این لاشب گفت مم ریحانی زدن بیریم منگه انقه قرد qurtlarga aralashtirishadi-yu rayhon bunaqa fioletovi o'sha rayhondan so'raganda berganman ham hatto даже manimcha esimda yo'q fioletovi rayhon manu зеленый rayhon bunisi fioletovi bularni endi chopiq qilaman sekin sekin anai sadalarni bitta yashil bitta fioletovi ekdim xudo xohlasa inshaalloh hammasi tutu mashalloh sadalarim yaxshi bitta ani nima jambilim حپرا نویم بولد انشاءالله ده حاله سه بله انا قریل اوه انتلن کروسم یاوت کن پرم بلمد بلسلم قد تو پرکیب طرف لو یاله منم چه ینگی بازار لهم او شقیم یاوت انا پرم من دا بوب درب تده یاوت کن بلمد یا من بلد قریل که یاد کن بلد چرا لیلیم بو ازبکستانم من ارتاله هر فصل ده اوزن اون بارده هر فصل قریل ام بلوت لنگو رو اسلام هر داله چرا حالی لگه نه آسمان جدی هم چرا حالی لنگ قریل ام تیگه ده تو چرا حالی لگه نه
Maşallah. Mam ya kareyle kara bulutta. Kurbina. Kara bulut kanaka kara bulut. Naraları açılıp duvendli kara bulut. Mam ya tarıp yavet duvendli. Yağda yok. Şinas. Ben kareyle çıralım. Maşallah maşallah. Paketli üçü bir tolumda kattan kipti bu bunlar sen. Ana, kurtina. Etti o bakalım. Şu. Beni mamı. Simon Pimon'la alıp kuştu. İşte işliğimizdir. Yağmur yağmaz. Mamı'lan yem uçur var. Sizi yapamazdı. Kaç kişi o mal bu. Sosyalı boyu meşit gibi yer oldum. Dördetli mamı'nın için. Üstü yaman bu getirdi. Stoyla grunlarını söyle. Üstü yaman dakika gibi yeterli. Hayır kursadım. Yasa verdiler özler üstün. Şuraya. Bostarıp koymasın ki böyle uçup çıkardı hamas. Hani ben dakika verdiler dödes. Lakka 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 bu bir adı da. Hani kareyi sana kakı verdiler benim ha. Hanyaran kakı verdiler de. Ben benim ben dakika küçükene filmken vardı yazıp koydum. Kuleyde yengil gene. Kutarı bir uğraş benim.